okuldan beri tarağı yok. Uyda, alo vatım yok. Yüklü yapan, gece kunduzu. Hükümet, suktu hükümetini tuluk yangıttan, yangı kodumla urnatın. Sizde iltimas duramın. Ben cüddoyam havatırdaman, içim yonu yaptı. İltimaslardan, benim oğlumla aybi yok. Hiç kanaka aybi yok. Gere bulsa, Farg'ona bile hükümünü almıştır. Bosh vazir Abdulla Aripov bilan uchrashuv chog'ida viloyat hokimi Shuhrat G'aniyevning iste'fosini so'ragan. Oradan deyarli 3 oy o'tib esa hibsga olingan so'xlik bloger Dadaxon Haydarov taxallusi bilan tanilgan Haydarjon Bobo Haydarov mavzusi bugungi kunda jamoatchilik diqqat markazida qolmoqda. Blogerga doir shu vaqtga qadar mavjud bo'lgan va tarqalayotgan xabarlar ko'plab javobsiz savollarni o'rtaga tashlamoqda. O'tgan hafta so'xlik blogerning yo'qolib qolgani borasida xabarlar chiqqan va hafta davomida uning qayerda ekani noma'lumligicha qolgan edi. Haydarjon Bobo Haydarovning ota-onasi Sherali va Azizaxon Eraliyevlar 29 avgust kuni gazeta UZ nashriga bergan intervyusida 22 avgust kuni ertalab kelgan huquq-tartibot organlari xodimlari blogerni uyidan olib ketgani, keyinroq uning o'zi oilasi bilan telefon suhbatida uni boshiga qop kiygazib, vertolyotda olib ketishganini aytib bergani haqida gapirganlar. Ushbu intervyu ortidan, ya'ni 30 avgust kuni Bosh prokuratura Haydarjon Bobo Haydarov gumonlanuvchi sifatida qo'lga olinganini nihoyat ma'lum qilgan, ammo bayonotda blogerga nisbatan aynan qanday ayblovlar ilgari surilayotgani haqida so'z ochilmagan. Bosh prokuratura ish bo'yicha haqiqatni aniqlashga to'sqinlik qilish holatlarining oldini olish maqsadida mazkur ishga doir boshqa tafsilotlar oshkor qilinmasligini ta'kidlash bilan cheklangan xolos. Bloger bilan bog'liq noaniq vaziyat hukm surayotgan bir paytda jamoatchilik uning qo'lga olinishini 1 iyun kuni so'xliklar bilan uchrashgan bosh vazir Abdulla Aripovdan tuman mansabdorlari va viloyat hokimini almashtirib berishni so'ragani bilan bog'lamoqda. Hozirda so'x voqeasi yuzasidan 1 iyun kuni ochilgan jinoyat ishi doirasida kamida 6 nafar tuman yashovchisi qo'lga olingani ma'lum. BBC ixtiyorida mavjud 11 avgustga oid jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona shahar sudi ajrimida esa 23 yashar so'xlik yigit vaziyatni yumshatish uchun hududga yetib kelgan viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev boshchiligidagi huquqni muhofaza qilish organlari xodimlariga qarshilik ko'rsatish, tosh bilan ularga va mashinalarga zarar yetkazishda ayblangani haqida so'z boradi. Ammo 31 avgust kuni BBC bilan suhbatlashgan bloger Bobo Haydarovning onasi Azizaxon Eraliyeva farzandining na Qirg'iziston bilan chegara hududidagi to'qnashuvda, na hokim G'aniyev bilan bo'lgan voqealarda ishtirok etmaganini aytadi. Eraliyeva o'g'lining faqat bosh vazir bilan uchrashuvda so'zga chiqqani va 2 iyun kuni yana Abdulla Aripovning taklifi bilan tumanda o'tgan majlisda ishtirok etib, aholining muammolari haqida gapirganini qo'shimcha qiladi. Men o'zim doktor, ertalab mesestraman. Ertalab ishga borganimda meni o'g'lim menga aytib, ayajon, meni bugun majlis ekan, bosh vazir meni taklif qildi. Men borishim kerak dedi. Men yo'q, yo'q borma, kecha bordiz, bugun borma desam, meni chaqiryapti. Borsam-chi majlis bo'layapti dedi deb ketdi. Oq ko'ylak, shuni kostyum, galastuk kiyib o'g'lim bordi majlisga. Majlisdan keldi, men so'radim. Majlis qanaqa bo'ldi desam, hech nima yo'q, onajon. O'sha yo'llarni, nimani, muammolarni aytdim. Boshqa hech nima yo'q deb shunaqa dedi. Ya'ni ikkinchi uchrashuvda ham farzandingizga nisbatan birorta salbiy qarashlar bo'lmagan hokimiyat vakillari tomonidan. Yo'q. Eraliyevaning ma'lum qilishicha 22 avgustga qadar uning o'g'liga nisbatan mahalliy hokimlik tomonidan hech qanday bosimlar bo'lmagan, oila hatto bloger hibsga olinishi mumkinligini tasavvur ham qilmagan. Ayni paytda jamoatchilik Haydarjon Bobo Haydarov dohil qo'lga olingan boshqa so'xliklar aynan nimada ayblanayotgani ochiq aytilishi, ularning ishi shaffof va adolatli tarzda ko'rib chiqilishi shartligini ta'kidlamoqda. BBC taniqli huquq himoyachisi Surat Ikromovdan nafaqat Haydarjon Bobo Haydarov, balki so'nggi paytlar bir necha bor kuzatilgan blogerlarning hibsga olinishi yoki yo'qolib qolishi holatlari borasida fikrlarini so'radi.
Surat Ikromov yuz bergan hodisa so'z erkinligi uchun jiddiy tahdid ekani, bunday holatlar esa O'zbekistonning jahon oldidagi obro'siga putur yetkazayotganini ta'kidlab, so'z erkinligini bo'g'ishga urinayotgan amaldorlar jabrlanuvchilar tomonidan sudga tortilishi orqali vaziyatni o'nglash mumkinligini aytadi. Endi mani shaxsiy fikrim shunday bo'lardiki, mana mashinaqalarga qarshi ularni sudga berish kerak, hokimman. Bu masalan agar sudga berilsa, sudda sudga bergan odam yutib chiqish kerak. Ya'ni o'sha bloger bo'ladimi, jurnalist bo'ladimi, negaki u o'sha so'z erkinligi, matbuot erkinligiga qarshi olib borish, haligi bosim o'tkazish, ya'ni o'sha mansabidan foydalanib bu mutlaqo qonunlarimizga to'g'ri kelmaydi. O'shaning uchun buni sud ko'rib chiqish kerak. Bir sud orqali qattiq jarimaga solib bo'ladimi yo ishdan bo'shatmi bo'ladimi, mashinada qilmasa bo'lmaydi. Bu hozir juda O'zbekistonga xunuk narsa bo'lyapti hozir. Bloger yoki oddiy fuqaro bosh vazirdan birorta amaldor, aytaylik hokimni iste'fosini talab qilishi qanchalik qonunga zid yoki zidmas? Yo, bu qonunga zid emas. Bu hech kim haligi nima deydi mansabini sotib olgan emas. Bu mansabni eplagan olib boradi. Eplamasa unga har qanday fuqaro haqqi bor. Mana san ishlamayapsan, mana shu narsalarni bajarolmayapsan yoki qo'pollik qilyapsan odamlarga, demak san ishdan ketishing kerak. Deyishga haqli har qanday fuqaro bu qonunga zidligi yo'q bu narsani. So'z erkinligi taqdiridan xavotirda ekanini bildirgan mustaqil jurnalist va bloger Bahodir Ahmedov esa Bobo Haydarov bilan yuz berayotgan holat hech bir jamoatchilik faolini befarq qoldirmasligi zarurligini ta'kidlaydi. Bu narsa hammani boshida bo'lishi mumkin-da, ertaga boshqa blogerda ham bo'lishi mumkin, jurnalistda ham bo'lishi mumkin. Bu o'z-o'zidan shu jamoatchilikning faolligini susaytirib qo'yadi. Jamoatchilikning faolligini susaytirish bu masalan faqat shu jamoat chilikda yurgan bloger jurnalistlarning o'zlariga zarar emas, bu butun davlatchilikka zarar. Hozir mana jurnalistlar, blogerlar bular jamiyatni umuman davlatchilikdagi sanitarlar deb hisoblanadi jahon hamjamiyatida. Agar bunaqa bo'lmasa, yana o'sha oldingi holat qaytadi va yana o'sha muammolar ildiz otishni boshlaydi. BBC bilan mikrofonsiz gaplashishga rozi bo'lgan yana bir so'xlikning ma'lum qilishicha, jamoatchilikning e'tibori bloger Bobo Haydarov mavzusiga qaratilgan bir paytda huquq tartibot organlari tomonidan hech qanday chaqiruv qog'ozisiz olib ketilgan o'nlab insonlarning taqdiri noma'lumligicha qolmoqda. Uning iddaosiga ko'ra, 22, 23 va 24 avgust kunlari tumandagi turli qishloqlardan olib ketilgan bu insonlar ayni vaqtda qayerda saqlanayotgani to'g'risida rasmiylar ma'lumot bermayotir. U qo'lga olinganlarning oilalari ayni paytda tushkun kayfiyat va chuqur xavotir ostida biror yangilik kutish bilan kunlarni o'tkazayotganini qo'shimcha qiladi. Biroq bu iddaolarni mustaqil tekshirishning hozircha imkoni yo'q. Faollar so'z erkinligi taqdiridan xavotirga tushgan bir paytda esa prezident Shavkat Mirziyoyev mustaqillikning 29 yilligiga bag'ishlangan tantanali tadbirda so'z va matbuot erkinligi ahamiyati borasida yana bir bor gapirgan. Jamiyatimiz hayotining barcha jabhalarini erkinlashtirish so'z va matbuot erkinligi ochiqlik va oshkoralik tamoyillarini chuqur qaror toptirish, davlat hokimiyati idoralari faoliyati ustidan samarali jamoatchilik nazoratini o'rnatish bo'yicha boshlangan ishlarimiz ortga qaytmas tus olganini bugun yana bir bor ta'kidlamoqchiman. BBC esa voqealar rivojini kuzatishda davom etadi.